Assalomu alaykum qadrli sportsuz YouTube kanali kuzatuvchilari. Aynanda siz, sizlar bilan biz Xanjouda bo'lib o'tayotgan Osiyo o'yinlarida bo'lib turibmiz. Mehmonimiz Sharifa Davronova. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Avvalambor sizni g'alaba bilan tabriklayman. Rahmat. Taassurotlar qanaqa bo'ldi? Taassurotlar juda katta. Kutmagandim o'zi. Aslida oltin medal olishimni. Bu hammasi bir vaqtda bo'ldi. Albatta Xitoylik nima edi, raqibim juda ham kuchli edi. Men o'ylagandim yutqazib qo'yaman deb. Baribir harakat qildik, bayrog'imizni himoya qilib, O'zbekistonimiz shonini himoya qilishga va oltin medalni qo'lga kiritdim. Siz menimcha O'zbekiston tarixida eng yosh chempionkasiz, chempionsiz. Buni taassurot qanaqa bo'ldi o'zi umuman? Baribir biz shaxsan o'zim juda ham hayron qoldim. Bu yoshda chempion bo'lish, oltin medalga sazovor bo'lish juda ham qiyin bo'lsa kerak. Albatta, buning uchun katta mehnat talab qilinadi. Juda ustozlarni mehnati, otamdan bergan uzoqda turib menga bergan motivatsiyalari, o'shalar hisobida men g'alaba qozondim. Mana hozirda yosh bo'lishimga qaramasdan oltin medal qo'lga kiritdim. Asosan tayyorgarliklar qayerda bo'ldi? Yurtimizdan yoki asosan bor e'tiborni Xanjouga qaratdingizmi? Xanjouda tayyorgarlikda bo'ldi. Albatta, biz bir oy Xitoyda bo'ldik. Xitoyning Jiangsu degan shahrida sport yig'ini bo'lib o'tdi u yerda. O'sha yerda tayyorlandik astoydil ustozim bilan. Keyin Xanjouga keldik, qatnashdik. Yaxshi. Demak, bir oy davomida Xitoyda bo'lgan bo'lsangiz, anchalik ob-havoga bemalol moslashib ko'nikkan bo'lsangiz kerak. Albatta, u yerdagi havo iqlim boshqacharoq, Xanjoudagi havo iqlimi boshqacharoq edi. Chempion bo'ldingiz, oltin medal qo'lingizda. Birinchi qo'ng'iroq menimcha uydagilarga bo'lgan bo'lsa kerak. Albatta, uydagilarga otimdan. Shaqat qisqacha gapirib bering. To'g'risini aytsam, birdan ikki sakrab bo'lgandan keyin telefon qildim. Telefonni qo'limga ushlab, birinchi bo'lib ota-onamga telefon qildim. Juda ham xursand bo'ldim. Xursandchiligimizdan yig'lab yubordik. Oila a'zolarimiz bilan. Kelgusida maqsadlar qanaqa? Kelgusida maqsadlar Parijda bo'lib o'tadigan yozgi olimpiadada yurtimiz shonini himoya qilib harakat qilamiz, oltin medalni qo'lga kiritamiz. Tanla olimpiadada Parijda bo'lib o'tadigan olimpiadada bronza yoki Xanjoudagi oltin desa siz qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Albatta bronza. Bronzani qandir boshqacha. Bir savol, bu savol nimadir tushunmaysiz. Aynidamda yurtimizda yosh chempionlar birdaniga mashg'ulga erishib, futbolda ham bo'ladi bu borada. Ronaldo bilan fint qilgan futbolchilarimiz bo'lgan. Birdan yo'q bo'lib qoladi. Bu borada o'zingizda qanaqa maqsadni qo'ydingiz yo'q bo'lib qolmaslik uchun? O'z ustimda ishlab, davom etib, katta-katta musobaqalarni yutib, yana taniqliroq bo'lish. Yana savol, qisqacha bilingiz. Tanlov huquqi berilganda, ikki xonali uy yoki taxtovuzni qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? İki xonali uy. Rahmat kattakon. Siz aynı damda Sportuz YouTube kanaliga intervyu berdingiz. Muxlislar uchun qisqacha tilaklaringiz bo'lsa, rahmat. Meni qo'llab-quvvatlaganlarga kattakon rahmat. Albatta, avvalambor ustozimga, ota-onamga, Yengil atletika federatsiyasiga, o'sha Samarqanddagi ustozlarimga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat kattakon. Xudo xohlasa, yanada ko'proq medallar kutib qolamiz. Rahmat.